Va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni kuzatib turganlarimiz, obunachilarimiz, hammalaring salomatmi? Mana biz juma namozini ado qilib bo'ldik Baytullohda. Ya'ni Baytullohda juma namozi o'qishlik 100 ming marta juma namozi o'qishlik, ya'ni 100 ming marta hajjil masokinga teng bo'ladi. Mana bu yerda siz azizlarning haqlaringga ko'p duolar qildik. Ko'p bir yaxshi narsalarni gapirib, farzandlarga farzandlar tilayapmiz. Kelaman deganlarni kelishligini so'rayapmiz-da. Ammo bir narsa bor. Nima u? Niyat qilinglar, Alloh taolo o'zlaringni yetkizsin shu yerga. O'zlaring kelib mana shu yerda birga ibodat qilib, shu yerda biz bilan birga juma namozlarini o'qinglar. Eng yaxshi shu bo'ladi. Chunki niyat qilgan odamni mana bu yerda mana biz aytyapmiz, Robbim bu yerga kelaman deganlarni kelgizgin, mana shu yerda ibodat qilishsin, juma namozlarini o'qishsin, qalbida shu kelaman degani bo'lsa kelsin deb yotibmiz. Inshaalloh kelasizlar. Yana bir yangilik, har oyda 4 tadan res qo'yyapmiz. Ya'ni reyslarimizni kunlari o'sha reklamalarimizda turibdi. Joylaringni band qilib, bemalol kelinglar. Biz Akbar Muhammad xizmatlaringda, qo'limiz ko'ksimizda sizlar bilan birga ibodat qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.